Hayotim, завтрак. Ha, yeb bo'lsam yig'ishtiraymi? Yo'q, tayyorlab qo'ydik, yuring. Manga ham kimdir завтрак tayyor yurdi ekan-ku. Tezlashing. Man sekin boraman ammo. Oling tuxum, sosiska, sariyog', mayiz, xohlaganingizdan yeng. Man 30 yildan beri завтрак ka kaltak yeb katta bo'lganman. Bu menga sosiska masla deydi. Choy. Nice. 5. Nima 5? Uylangandan beri ishdan soat 5 da keladi. Uylanmasdan oldin kechasi 1-2 qilib kelardi. Uyda ham ishi borda hozir. Voy, qanaqa qilib ko'tardingiz? Shunaqa kuchingiz ko'pmi, polvonim? Shu paytgacha hayotim davomida kuchukda ishlagan bo'lsam ham, eng yaxshi eshitgan gapim mol qo'yib bodring kalla bo'lgan. Endi man polvon bo'ldim. Man качок man. Man ketdim, telefon olib kelay bitta o'zimga. Bonusi menga. Bonus? Qanaqa bonus? Ishonch do'konlarida fevral oyidagi aksiyalaridan foydalanib, Honor brendining barcha smartfonlarini hamda Samsung A06 smartfonni 20% chegirma yoki 25% bonus bilan. 20% chegirma. Samsung A55 smartfonini 15% chegirma yoki 20% bonus bilan xarid qilishingiz mumkin. Ey, ana bu yoqda iPhone ham bor ekan. Mana shu iPhone'larni xaridi uchun bo'lsa 12% chegirma yoki 15% bonuslari bor. iPhone'ga 12% chegirma. Bundan tashqari, barcha Ishonch do'konlarida noutbuk, printer hamda planshetlarni ham o'z narxida oldindan to'lovsiz, hech qanaqa oylik ustamalasiz 6 oyga bo'lib to'lashga yoki chegirmalar asosida xarid qilishingiz mumkin. Man oldinroq uylansam bo'lmasdimi?